يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Bazı faydaları. Allah razılığı için tutkan rozunun elbette güzel ahlakını yetildirişide şek yok. Bunun şartı rozunu birden bir ruhi terbiye eliş fursati degan itiqad bilan şeriatning ko'rsatmasi bo'yicha tutuş. Ramazan ayı başdan ahir rahmat ayı, rahim shafqat qilishni o'rganish va Alloh taolaning mahluqotlarga ata qilayotgan sonsiz rahim shafqatlarini tonish ayıdır. Ramazan bay gaday, reis fuqaro hammasi ochliqning, usuzliqning dardini chekadigan bir ay. Bundan başqa heç bir vaqtda bular açlıq və ussuzluq dərdini çəkişdə barabar bulanmaydı. Çünki baylarının kündülük yemək, içməkləri vaxtı saatida tayarlanğan buldu. Amma yoxlarının hər vaqt tayar bolmaydı. Biroq Ramazan həmməsinin yemək, içməki bir la vaqtda tayar bulduğan ay. Toqluqni, açlıqni birge çekidu. Şuna baylardan ibret aldıqanlar bu ayda yoxsullarının yigili yox, içkili yox, yıl boyu yokluk işide gün ötküzüvatqanlarının qadriga yetidi de ularga histaşlık kıldı. Yardım kılış ve yüklerini birge götürüşten ibaret İslami hemkarlıkını ügünüdü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mındaq degen: birer rozudarını iftar kıldırgan adam onun tutkan rozusının savabıga oxşaş savabga erişidi. Bu hadis yoxsullarga yardım qilishning, ularning dardlariga derman bulishning xuddi rozu tutqanga oxşaş savab ekanligini ko'rsatdi. Ramazonda yoxsullarni iftar qildirgan odam shundoq savobga erishsa, boshqa vaqtlarda yoxsullarning hojatini ravo qilgan, yetimlarning beshini silagan odam savob topmamdi, albatta topadi. Bu hadis bizga yordam qilishni o'rgatmoqda. Ramazondan iborat bu ilohiy maktabda boshqalarga yordam qilishni o'rgangan odam Ramazondan keyin o'rganganlarini tashlab etsa, bilganlarga amal qilmasa bo'lamdi. Meditsina fakultetiga kirib, doktorluqni o'rgangan odam shu o'rganganlarga amal qilmasa, uning doktorligining kimga foydasi bo'ldi? Olgan bilimi foydasiz qolgan bo'lmamdi. Ro'zimi shuningga o'xshashlar bo'lib, bir oylik ro'za tutish jarayonida odatlangan va o'rgangan yaxshi ishlarini ömrüning oxiriga qadar ishga sola olgan odamlarla g'alaba qiladi. Yusuf alayhissalom ko'p ro'za tutdi ekan. Onun bundaq ko'p ro'za tutishining sababini so'raganlarga, men to'q yurib, yo'qsullarning hojatlarini his qilmay qoldi ekanman. Shunga shuningdan qo'rqib ro'za tutaman degan ekan. Bu hayotlik safari bir turlik sinoqlar dunyosi bo'lib, odam har anda sinoqlarga duch kelib turdi. Alloh taolo yo'qsul bandalarini boy qilib etishga albatta qodir. Bandalaridan yo'qsullarga yordam qilishni so'ramasdilla o'zi yordam qilishga albatta qodir. Ammo bu dunyo sinoq dunyosi bo'lganlikdan insonlarni sinaydi va shu sinoqlardan salomat o'tganlarni mukofotlaydi. Ramazon oyi sinalg'uvchilar uchun eng yaxshi fursat. Bu ayda Alloh taolaning sinoqlaridan to'liq o'tib, uni rozi qilganlar irodasini bo'shashtirmaslar, keyingi sinoqlardan salomat o'tib ketadiganlar qatoridan bo'la oladi. Ammo Ramazonda nihoyat yaxshi mu'min musulmon Ramazondan keyin saqtipaz aldamchi bo'lib ketganlar sinoqdan o'talmagan bo'ldi. Özara hamkorlik, bir-biriga yordam qilish va yo'qsullarni yulash islom dinining oldingi chaqiriqlaridan biri va musulmonlikning asosliq ifodalaridan biridir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu ma'noni ifodalab, sizlarning hech biringlar o'zi uchun yaxshi ko'rganni o'zining musulmon qarindoshi uchun yaxshi ko'rmagicha mu'min bo'la olmaydi degan. Bu hadis nihoyat ko'p mazmunlarni va mavzularni o'z ichiga oladi. Ota-onaga qadr qilib ixlos bilan xizmat qilish, musulmonlarning g'amini yeyish, hojatmanlarning hojatlarini ravo qilish, yetimlarning beshini silash, qo'shnilarga yaxshilik qilish, musulmonlarga yaxshi nasihat qilish, urug' tuqqanlarga sila rahim qilish, yaxshi ishlarga yordamlashish qatorliqlarning hammasi musulmonning yana bir musulmon qarindoshiga qilishga tegishli xizmatlaridir. Bu xolisona xizmat emas, ya'ni qilsa bo'ldigan, qilmasa bo'ldigan xizmat emas, balki Alloh taolaning amri bilan belgilangan diniy va insoniy xizmatlardir. Zodi musulmonning qadr-qimmati o'z nafsidan kechib, boshqalarning g'amini yeyishdagi darajasiga qarab
derejelenadi. Peygamberler bu mavzuda insoniyatning ulgilaridir. Ular Alloh taolaning haq dinini kishilarga yetkazish yo'lida Yahya va Zakariya alayhissalomlarga o'xshash suiqasdlarga uchrab hayotidan ayrilgan, Muhammad alayhissalomga o'xshash nurg'unlari o'z yurtlaridan qo'g'langan. Ular insoniyatga Allohning haq dinini yetkazish orqali ularga xizmat qilish yo'lida o'zlarini unutgan zotlar edi. Shunga ularning Alloh taolaning dargohidagi martabalari intayin yuqori bo'lib, insoniyatning eng yaxshilari va o'lgilari qatoridadir. Ashu payg'ambarlarga iymon keltirgan mu'minlardan Alloh taolo shu fidokorlarni o'rganishni va qo'lidan kelgancha fidokorlik ko'rsatishni talab qiladi. İnsanlarning payg'ambarlardek bo'lalishi natayin, ammo ularni kuchining yetishicha o'lgi qilganlarini, talablarini o'rindigan bo'ladi. Shunga dunyodagi boshqa insonlar faqat o'zlari uchun yashasa, musulmonlar boshqalar uchun yashaydi. Ular insoniyat uchun, musulmonlar uchun yaxshi ishlarni qilish yo'lida yashaydi. Musulmonning farqi mana shunday muhim masalada ayrildi. Janob Alloh taolo bizni haqiqiy mu'minlardan qilg'ay. Amin.